Bugungi hikoyamiz xayriya mavzusida emas. Hayotning qadrini bilganlar haqida. Andijonlik Jamoliddin ko'z saratoni bilan dunyoga kelgan. Shifokorlar uning hayotini saqlab qolishgan u ko'zlarini saqlab qolishning imkoni bo'lmagan. Lekin ko'z ochiqlar erisha olmayotgan natijalarga erishishda ko'zi ham ojizligi ham to'sqinlik qila olmagan. Jamoliddin bugun adabiyotshunos olim. 12 yil shu Asaka tumanidagi 16-chi ko'z oz bolalar maxsus maktab internatida tahsil olganmiz. Ya'ni boshlang'ich va yuqori ta'limni, undan keyin 2013 yili biz oliy ta'limni Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universiteti o'zbek tili adabiyoti yo'nalishida davom ettirdim va u yerni yaxshi baholar bilan tamomlaganimdan keyin magistraturani Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili adabiyoti universitetida olib bordim va shukurki magistraturani ham xayrli, chiroyli natijalar bilan yakunladik. O'rtada bir yil ishsizlikdan keyin 2020 yili men Andijon davlat universitetiga ishga qabul qilinganman va u yerda 2 yil mobaynida yaxshi ishladim va o'tgan yili 2021 yildan yangi ochilgan Andijon davlat pedagogik institutiga o'qituvchi lavozimida ishga qabul qilindim va mana hozirgacha ana shu institutda o'zbek tili adabiyoti kafedrasida talabalarga adabiyotshunoslik fanlaridan baholi qudrat dars berib kelyapman. Shu maktab paytim boshlaganman men kitob o'qishni. Eslayman, shu nafaqamga birinchi olgan kitoblarim 2008, 2007, 2009 yillarda bo'lgan, Farg'onadan olib keltirganman va undan keyin o'ziga shukur mana bu yerda ko'rinib turgan jami kitoblar meni o'zimga oid shu talabaligimda yig'dim va hozir ham bir yaxshi kitob chiqsa, to'g'risi halovatim yo'qolib shu yaxshi kitobni tezroq olsam degan fikr bo'ladi va baholi qudrat olib kitoblarni o'qib, o'rganib va aqlimiz yetgancha talabalarga o'rgatib kelyapmiz bu kitoblarni. Kitoblarga, adabiyotga mehr qo'ygan yigitning taqdiri uning kutubxonasi bilan bog'liq. Chunki bo'lajak turmush o'rtog'i Maryamxon kitob olish uchun kelganida ular bir-birlariga ma'qul bo'lishgan. Biz ayolim bilan shu kitob orqali tanishganmiz. U meni uyimga kitob bir kitob kerak bo'lgan, o'sha bahona kelib kitob olgani kelgan va men unga ayolimga sovchi qo'yganman va alhamdulillah to'ylarimiz bo'lib o'tgan va shu paytgacha xudoga shukur chiroyli oila bo'lib mana 4 yildan oshdi. Yaxshi yashab kelyapmiz. Ayolimni o'zi xastaligi bizga ma'lum edi. Ya'ni men turmush qurayotganimda u ayolimni xastaligini bilardim. Tug'ma yurak parogi bilan tug'ilgan. Bu Allohning qadari va biz ham tavakkal qilganmiz, ular ham biz ham o'ziga tavakkal qildik deb ishonib oila qurganmiz. Va yaqinda ayolim o't qopini oldirgandan keyin bu holat yuz berdi. Ya'ni immuniteti tushdi va tabiiyki eski, ya'ni yoshlikdan ortiq tug'ma bo'lgan kasalligi o'zini ta'sirini ko'rsatishni boshladi va shukurlarda hozir davolanyapti. Operatsiyasiz bu xastalikni davolashni iloji yo'q ekan. Bosqichma bosqich operatsiya qilinadi degan doktorlarning aytishlariga qaraganda shunday holat bor. Turmush o'rtog'ini hayotiga yorug'lik olib kirgan ayol bugun ming afsuski og'ir ahvolda. Og'ir kechgan tug'ruq va o't qopida o'tkazilgan operatsiyalar Maryamxonning dardini zo'raytirgan. Bu haqida biz Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali xabar topdik va buni ulashgan Muazzam Ibrohimova bilan bog'landik. Assalomu alaykum. Ismim Muazzam Ibrohimova, shifokor hamda Facebook faoliman. Men juda ham bir-birini qo'llab-quvvatlab kelayotgan shu ikkala yoshni shu baxtli hayotini davom etishini xohlardim. Sababi o'sha turmush o'rtog'i bilan ham gaplashganimda, opa, imkoni bormi shu mani yuragimni shu ayolimga bersalaringiz deganda, o'zaro hurmat, ikkala yoshni o'rtasidagi bir-biriga bo'lgan suyanch, mehr-oqibatni ko'rib juda qattiq hayajonlandim. Keyin bular akademik Vohidov nomidagi ko'krak qafasi jarrohlik institutiga ham klinikasiga ham murojaat qilishdi. U yerdagi shifokorlar bemor tekshirib ko'rib, yo'q, bu operatsiya bizning qo'limizdan kelmaydi. Lekin Rossiyadan kelayotgan yaxshi mutaxassislarimiz bor-u, lekin
u mutaxassislarga yozilgan o'zini navbati bor, navbatdagi bemorlar bor. Siz shundoq operatsiyaga ola olmaymiz deyishgan. Men juda ham shu O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligidan iltimos qilardim. Imkoni boricha shu Maryamxonga yordam bersalaringiz, chunki bu qizimiz 24 yoshda. Bundan tashqari xo'jayinining ko'zi ojiz, oddiy o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Bu oila bunaqa katta bir sarf xarajatli Turkiyadagi yoki Hindistondagi boshqa joydagi chet eldagi operatsiyalarni ko'tara oladigan darajada bir boy va davlat oila emas. Ko'rsatuvni tayyorlash jarayonida Jamoliddin yana bir yaxshi xabarni yetkazdi. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan ularga 15 million mablag' ajratilibdi. Lekin o'tkaziladigan 3 bosqichli operatsiya uchun hali ancha mablag' kerak bo'ladi. Ayni vaqtda Sog'liqni saqlash vazirligidan ham O'zbekistonga kelayotgan xorijlik shifokor ko'rigi masalasida e'tibor qaratishlarini so'raymiz. Bu ikki insonni ham qahramon deyish mumkin. İki yurtta bir butun bo'lib yashayotgan bu oilaga yana butun bo'lishi uchun ozgina ko'mak kerak.